من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Bu nasihatlardan Qur'ondan yuz o'girgan odam dedi. Unga yuragi siqilgan hayot beriladi. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qiyomatda ko'r holatda tiriladi. Qayta tirildingiz, abadiy hayotda ko'rsiz. Bu dunyoda o'lib ketasiz, ertaga qutulasiz ko'rlikdan. Lekin abadiy holatda ko'r tug'ilar ekan. Shunda Xudoga da'vo qilib, qola lima hashartan ya'ma. Xudoga da'vo qilar ekan, "Ey Xudo, nimaga meni ko'r tug'dirasan?" Vaqodikuntu basira, ko'zim ochiq edi-yu deb janjal qilar ekan. Ertaga shu aytilgan nasihatlarga amal qilmagan odam dunyoda yuragi siqilib, har kuni siqilib uxlab, siqilib o'g'anishni boshlaydi. Mana ko'rinib turibdi o'zi. Sahir, sil, dardman odam ko'tarilmayotgan, ovqat o'tmay qolgan, hech kim asabi narsa ko'tarmaydi. Go'shtni ko'tarmaydi asabi bor-u? Bo'ladi. Xudo saqlasin. Lekin oxiratda ham afsuski abadiy hayotni ko'rtig'lar ekan. Dunyodagini ko'ryapmiz. Nasihat qilsa quloq solmayotganlar ko'ryapmiz, qanaqa yuragi siqilib, qanaqa ahvollar bo'layotganini ko'rib turibmiz. Qur'on yolg'on emas. Mana men ko'rib turibman, sizlar ko'rmaysizlar. Lekin oxiratda Alloh saqlasin, o'sha odam ko'rtig'lar deyapti Alloh taolo. Xudoga da'vo qilar ekan, "Nimaga ko'zim ochiq odammiz sen? Ko'rtig'ultirding" der ekan. Alloh taolo, "Kadalika atatki ayati fanasitaha." وكذلك اليوم تنسى senga oyatlarim kelganda unutgansan amal qilmagansan eshitmagansan nasihat olmagansan o'zingga ibratlanmagansan va kadalik aliyom tunsa bugun ham sen unutilasan bor sen unutgansan biz ham sizni seni unutamiz dedik ko'r bo'yicha yuraveradi ko'zi ochiq odam o'zi sirot ko'prigidan o'tolmaydi Alloh saqlasin bu yomon gap ko'zi ochiq odam o'tolmaydigan joylar bor Alloh saqlasin, ko'r holatda tug'iladi. Qayerga boradi endi? Nima qiladi endi? Qur'on bu bizni ko'rsatmamiz. Qur'on bizni bu yo'llamamiz. Ya'ni qayerga boramiz biz? Bu jamoat. Sig'inadigan cherkovdagilarga o'xshab, butparastga o'xshab dunyoga sig'inmaylik. Sajda qilmaylik. Xotinning gapiga kirib, hamma yoqdan kechmaylik. Chegara bo'lish kerak. Xotiningiz gapiga kiribsiz, ro'mol o'rabsiz. Rahmat, o'g'il bola. Diningizdan ham kechibormang. Allohdan ham kechibormang. Xotinga qo'yib bersangiz, chiroyli uyga ham ko'nmaydi. Qo'yib bersangiz, 20 ta uyga ham ko'nmaydi. Qo'yib bersangiz, ustimga xotin olmadim janjal qiladi. Boyvachcha, oxiri nima qilasiz? Mayli, Alloh taolo sizni umid bilan xotiningizni rozi qilib jigardan kechish uchun tug'dirgan. Onangiz umid bilan mana shu akukasin demasin, xotinini desin deb sizni tug'dirib qo'ygan. Rahmat deganimi bu? Bandasini inson hech qachon rozi qila olmaydi. Agar o'sha xotiningizni 1000 yil qo'yog'i bilan og'zini yog'lang, bir kun olib kelmay qo'ysa, "Sendan nima ko'rdim?" deydi. Chegara bo'lsin-da. Boy bo'lsangiz o'zingizga, lekin xotiningizga unaqa qimmatbaho kiyintirmang. Sizga kiymasdan Yangi vaqt kelsan, kiy chiqarding, indo beryapsizmi? Kirgimni keltirmang. Voy, siz o'zingizga yasanmaydigan atildi. Menga chachkani olib berdingizmi? Mazza qilib yey deyapman. Shuna deganimi? Nima qilmoqchisiz? Niyatingiz nima? Ayting, voy, dayus musulmonmisiz? Nimaga u kiyimni olib berdingiz? Uyda kiymaydi, to'g'rimi? Uyda ichida siz oldingizda kiymaydi. Yangi vaqtga kiyib ketyapti. Nimaga olib berdingiz o'sha kiyimni? Savol. Nima niyatingiz bor? Menga sotib ko'rsatmoqchimisiz? Menga kerak emas sizning otingiz. Allohdan qo'rqaman men. Ammo qo'rqmaydigan o'g'il bolalar ham bor ekan, Alloh saqlasin. Ehtiyot bo'ling. Yomon tarafi bor ekan-da, amr va ma'ruf bobida nasoihatda aytibdi. Amr va ma'rufni tark qilinishdi, yomon tarafi shuki, amr va ma'ruf qilgan odamga ham ta'sir bo'ladi debdi. Nimaga desa, o'g'rini o'g'riligidan to'xtatmasangiz, siz ham kissangiz o'g'irlab qoladi deydi. Zararni ko'ryapsizmi? Haligi xotinini, boyvachaning xotinini chiroyli kiyimdan to'xtatmasangiz, sizning xotiningiz ham shunaqa kiyinishga to'g'ri kelyapti-da. Domila bor-u, nasihat o'xshatib qiladi, lekin xotiniga kundiga nasihat qilaversa, hali moda esdan chiqar ekan-da. Domila ham charchab ketdi, xotiniga nasihat qilaverib, "Ey, bu kiyim harom. Bu chiroyli kiyimga sen qiziqma. Oxiratning mashq kiyimi seni yoqadi" desak, birinchi kuni qo'rqdi. Ikkinchi kuni jasadi titradi. Uylanganimizga 15 yil bo'lsa, 15 yildan keyin haliga masala nima deyapti-da?
sen bu chiroyli kiyimga qiziqma. O'z palonchi hojakamga yasanma. Yasansang menga yasan desam birinchi kunda qo'rqdi. 15 yildan keyin haligi masalami deyapti o'y jamoat. Amru ma'rufni tark qilishlinishdi ziyoni. O'shini aytmagan odamga ziyonini mana men bugun tushunyapman. Kissami birov qulab ketgan joyi yo'q. Lekin oilamgacha hali ta'siri kirib bordi. Yo'sizlarga kirmadimi? Kirdi-yu, tan olaylik. To'g'rimi? Yo'q hoja kela. Xotiningizni menga yasatib chiqarmang. O'zingizga yasattiring. Qimmat kiyimni oling, rahmat. Lekin oldida kiyintiring. Meni oldimga chiqarmang, xotinim ko'rmasin u kiyimni. Meni xotinim ham sizni oldingizga yasam chiqay deb janjal qilyapti. Bo'lyapti bu voqea. O'no, yosh bolaning xotini ham janjal. Men yaxshi holatimda shu kiyimni kiyamanmi? Qani, ko'kragimga yopishgan kiyim deb janjal qilyapti. Sizni xotiningiz boshlab berdi. Kimda kim? Man sanna sunnatan sayyatan fil islam. Falaha vizruha va vizru man amila biha ila yawmil qiyamah. La yunqasu min wuzu nima? Avzori. Min avzori shu shay. Kim bitta yomon gunohni boshlab bersa, moda qilib chiqarsa, moda-da bu. Unga shunaqa gunoh bo'ladiki, to qiyomatgacha o'sha ummatda bo'lib borayotgan gunoh boraveradi. Qilayotganlar ki ozaymasdan unga yangi gunoh yasa beriladi. Siz pulingiz ko'p ekan, men oldimga yasatib chiqarib qo'ydingiz xotiningizni. Endi meni xotinim ham yasansa xotinimga gunoh bo'ladi. Afsuski sizga xuddi shunaqa gunoh yasab beriladi. Deyaptilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Xotiningizni yasatmang. Yasatmasangiz bo'ldi, pulingiz oshib qoldi, akangizga ham oshadi, ukangizga ham oshadi, onangizga ham oshaydi-da. Xotiningiz nimaga desiz, cho'rnikasiga ham bormay qatdi eski kiyimda. Yangi noqqa chiqmay qadi, uyda o'tiradi, hamma narsa oshib qolaveradi. Pul degan narsa to'kilib qoladi. To'g'rimi? Hamma fitnalar xotindan boshlanmayaptimi? Cho'rnikasiga botirlar. Eshitdi? Hamas cho'rnik va samida boshqamidi. Hamma narsa, voy, hattoki borib, o'shga borsangiz xonalar bo'sh emas. Xonalar bo'sh emas, ha desa. Palonchi hoja akaning xotini yangi kiyim olgan ekan, reklama qilgani, deridan 10 ming so'm pul olib, bitta xonani bo'shattirib, dam olgan ketdi. Yo, oshirib yubordimmi? To'g'ri. Bo'ldi, endi. Shu sunnat bo'lsa qiling. Oyisha onamizni shunday qilgan bo'lsa qiling.